Kuni kecha davlat rahbarining Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga qilgan murojaatida yoshlarimizga xorijiy tillarni o'rgatish barobarida o'z ona tilimizni puxta o'rganishini ta'minlashga katta e'tibor qaratish lozimligi alohida ta'kidlandi. Dar haqiqat, o'z ona tilini mukammal bilmagan inson boshqa tillarni o'zlashtira olishi, o'z ona tiliga mehr bermagan inson millati va xalqiga ham mehr ulasha olmasligi hayotiy haqiqat. Biroq bugun umumta'lim maktablarida ona tilini o'qitishga qaratilayotgan e'tiborga qaramasdan ayrim kamchiliklar borligiga ham ko'z yumib bo'lmaydi. Buxoro Davlat universiteti o'zbek tilshunosligi va jurnalistika kafedrasi mustaqil izlanuvchisi Zulfiya Toyevaning ta'lim va tarbiya nazariyasi va metodikasi ixtisosligi bo'yicha olib borgan izlanishlari o'quvchilarni integrativ ta'lim asosida bayon yozishga o'rgatish metodikasi mavzusiga boshlandi. Bugun e'tibor beradigan bo'lsak, jamiyat a'zolarining bir ziyoli ekanligini, to'laqonli kishilar bo'lishini ta'minlaydigan odatda ibtido holatda bir ikki narsa bor-da. Bu ravon so'zlay olishlari hamda xatosiz yoza olishlari. Bu kishining mavzulari odatda o'quvchilarni, maktab o'quvchilarini tafakkurini rivojlantirishga hamda yozma savodxonligini oshirishga xizmat qiladi. Bugun jamiyatimizga e'tibor beradigan bo'lsak, yozma savodxonlik juda talab darajasida emas, ayniqsa yoshlarimizda. Bularni SMS xabarlarida, mana Telegram xabarlarida yoki ijtimoiy tarmoqlarda yozayotganlarini o'qib ba'zan hafsalang pir bo'ladi. Demak, vaqti yetdiki maktab o'quvchilarini yozma savodxonligiga jiddiy e'tibor berish. Agar o'quvchini tafakkurini rivojlantirish asosi da uning yozma hamda og'zaki savodxonligiga e'tibor berilsa, o'ylaymanki, nur ustiga nur bo'ladi. Jahon globallashuv sharoitida umumiy o'rta ta'lim maktablarining ona tili darslarini integrativ yondashuv asosida tashkil etishga, unda o'quvchilarning ijodiy tafakkurini oshirishga, tafakkur mahsulini yozma, og'zaki shakllarda to'g'ri bayon eta olish malakalarini takomillashtirishga e'tibor qaratilib, ta'lim sifatini oshirish, ijodiy tafakkur va bilim olishni rag'batlantirish masalalari Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2030-yilgacha bo'lgan barqaror rivojlanish maqsadlari rejasida ham belgilab berilgan. Ayniqsa bu borada Birlashgan Millatlar Tashkiloti barqaror rivojlanish maqsadlarining 4-chi sifatli ta'limga bag'ishlanganligi ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. Dissertatsiyaning ilmiy yangiligi bayon yozishda integrativ ta'limdan foydalanish, matnni o'quv fanlararo mushtaraklikda tanlash, yozishga pedagogik, psixologik jihatdan tayyorgarlik ko'rish, xatolar ustida belgilangan metodik tamoyillarga mos ravishda ishlash, o'quvchilardan nutq malakalarini rivojlanishiga mustaqil fikrlash ko'nikmasining oshishiga asos bo'lishi aniqlangan. Mustaqil izlanuvchi Zulfiya Toyeva bir nechta umumta'lim maktablarida o'tkazgan tajriba jarayonlarida chiqargan xulosalari bilan ham o'rtoqlashdi. Kengash tomonidan berilgan savollar va bildirilgan fikrlarda ilmiy mavzuning dolzarbligiga alohida e'tibor qaratildi.